Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, e'tiboringiz markazida. Oktagon ichida va tashqarisida sodir bo'layotgan eng so'nggi yangiliklar bilan Sport Plus kanali. Do'stlar, bugungi yangiliklarni boshlashdan oldin agar siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Sport Plus oilasiga qo'shilgan har bir kishi biz uchun juda ham muhim. Bundan tashqari, mana shu video tarqalishi va mehnatlarimiz besamar ketmasligi uchun bitta like bosib qo'ygan bo'lsangiz, bugungi yangiliklarni boshladik. Bellator sobiq chempioni Michael Chandler UFC yengil vazn toifasi topvoy jangchisi Tony Ferguson bilan UFC 256 turnirida dekabr oyida jang qila olmasligini ochiqchasiga aytdi. Michael Chandler gaplari: "Dekabr oyida Toniga qarshi jang qilish imkonim 0% va buni Tony Ferguson 100% biladi. Chunki UFC allaqachon bu haqda unga aytgan. Men allaqachon Toniga yanvarda uchrashishimizni aytgandim. U yerda asosiy voqea sifatida Dustin Poirier va Conor McGregor jangi tashkillashtirilishi mumkin. Lekin nega Tony Ferguson va Michael Chandler jangi asosiy voqea bo'la olmas ekan? UFC tashkiloti menga dekabr oyi uchun hech qanday jang taklif qilmadi. Chunki ular mening hali ham moslashuv davrida ekanligimni bilishadi. Oktyabr oyida vazn qildim. Barcha mening aktiv jangchi ekanligimni va har doim mashg'ulotlar olib borishimni yaxshi biladi. Ammo menga kamida 4 hafta vaqt kerak. Tony esa 3,5 haftaga qolmasdan men bilan jang qilmoqchi deb aytib o'tdi. UFC'ga yaqinda Bellatordan kirib kelgan jangchi Michael Chandler. Eslatib o'taman, boshida Chandler Tony'ga jang taklifi bilan chiqqandi. O'zimizni Tony esa bu jangni qabul qildi va Danadan UFC 256 da dekabr oyining o'zida jang tashkillashtirib berishini so'radi. Ammo endi Chandler UFC 257 da 2021-yilning yanvar oyida Tony Ferguson bilan jang qilmoqchi. Do'stlar, mana shu Chandlerning o'zini tutishi menga yoqmayapti. UFC'ga kirib kelishi bilan topovi jangchilar bilan jang qilishni talab qildi. Tony Ferguson uning talabini qabul qildi. Shu yilning o'zida u bilan jang qilmoqchi edi, ammo Chandler yana Tonyning 4 hafta kutishini xohlayapti. Do'stlar, mana shu narsa haqida ham pastda o'z fikringizni yozib qoldiring. Nega Chandler o'zini bunaqa tutyapti? Bundan tashqari, Tony Ferguson va Michael Chandler jangi bo'lsa, kim g'alaba qozonadi deb o'ylaysiz? O'zingizning fikrlaringizni albatta kommentariyada yozib qoldiring. UFC tashkiloti o'zining rasmiy Twitter sahifasida sobiq yarim yengil vazn toifasi chempioni Max Holloway UFC Fight Night 186 kechasida, ya'ni 2021-yilning 16-yanvar kuni Kelvin Kayterga qarshi jang o'tkazishini ma'lum qildi. Yaxshi bilasiz, Max Holloway yarim yengil vazn toifasi chempionlik kamarini Alex Volkanovskiga yutqazib qo'ygan edi. Undan so'ng revansh jangda ham Volkanovski g'alaba qozondi. Mana endi o'sha mag'lubiyatdan keyin Max Holloway birinchi bor oktagonga qaytyapti. Bu jang 2021-yilning 23-yanvar kuni jang o'tkazilishi kutilayotgan Dustin Poirier va Conor McGregor jangidan oldin ham ajoyib tomosha bo'lardi. Bundan tashqari, Max Hollowaydan yana bir ajoyib yangilik. Max Holloway uylanyapti. U bu haqda o'z Instagram sahifasida xabar berdi. Uning bo'lajak turmush o'rtog'i professional syorfingchi Alisa Kuizan ekan. U o'z Instagram sahifasida ushbu suratni joylab, u HDD deb yozib qoldirdi Max Holloway. Nima derdik do'stlar, yoshlar baxtli bo'lishsin. Biz esa bugungi yangiliklarni davom ettiramiz. UFC prezidenti Dana White Habib Nurmagomedovning qaytishiga ishonayotganini yana bir bor ma'lum qildi. Dananing gaplariga ko'ra, Habibning dopingga qarshi test topshirgani va Ali Abdulazizning Twitterdagi 30-0 ga ishorasi Habibning qaytishi uchun yetarli ekan. Bundan tashqari, Habibning amakisi Nurmagomed Nurmagomedov Habibning karyerasini erta tugatgani va uning qaytishi mumkinligi haqida gapirdi. Habib amakisining gaplari: "Men bu vaqtda Habibning karyerasini tugatishiga qarshi edim. Men bu qarorga qarshi yagona odamman, lekin u mustaqil shaxs, o'zi qaror qabul qilishi kerak. Men hali ham bunga qarshiman. Habib hali kurasha oladi. Uning qaytishiga keladigan bo'lsak, har narsa sodir bo'lishi mumkin. Nima bo'lsa ham bu uning shaxsiy qarori bo'ladi. Habib yolg'iz emas, u jang qilishini xohlayman. Chunki men professional sportchi va sobiq murabbiyman. Buni tushunaman. Habib va uning onasi o'zgacha insonlar" deb aytib o'tdi Habibning amakisi Nurmagomed Nurmagomedov. Do'stlar, siz ham albatta mana shu narsaga pastda fikr bildiring. Habib Nurmagomedovning qaytishini xohlarmidingiz yoki Habib shu yerda o'z faoliyatini tugatgani yaxshiroqmi?
Нигериялик UFC ярым оғыр вазын тойфасы амалдаги чемпионы Камару Усман UFC 258 турнирида өз камарыны Гилберт Бионуске қаршы химоя қылады. Бу хақда UFC ташкилот хабар берді. Аслыда бу жәң олдырроқ UFC 251 турнирида болып өтіш керек еді. Аммо, оша вақтта Гилберт Бионус қонуда COVID-19 анықланганлиги учун жәң бекор қылынганды. Мана енді оша узоқ күтілген жәң UFC 258 да болып өтіші мүмкін. Достар, мана шу нәрсеге хан паста фикір білдірін. Гилберт Бионус ва Камару Усман ортастаги жәңді ким ғалаба қозонады? Албатта фикірларыны комментарияда язып қолдырын. Қадірлі каналымыз күзатуучылары, мана бүгінгі видеомыз хам өз ахырға етіп қолды. Ойлаймыз ке бүгінгі видео сізге манзур болды. Видео йоққан болса лайк, йоқмаген болса дизлайк босып қойын. Кейінгі роликларымызда Спорт Плюс каналды көршіп үнче өзіңізді ехтиот қылын. Хайыр, сау, саламат болың.